Parkdan qochding. Biz hozir o'z ko'zimiz bilan ko'rdik. Yoningda bir qiz bor edi-ku, yosamasmiding, a? To'g'risini ayt. Ayt. Mana biz ko'rdik. Qaysi park? Qanaqa payt? Qanaqa qiz oyi? Buni-ku miyasi aynigan oyi. Siz-chi oyi? Kap-katta xotin bo'lsangiz. Samlasmi? Bola, chaqam. Onam deb yashayotgan bo'lsam. Xo'p, bo'pti. To'g'ri. Agar to'g'ri bo'lsangiz, bolamiz haqqi qasam ichingchi. Jinni bo'ldingmisan? Qanaqa qasam ichaman? To'g'ri kelgan narsaga qasam ichuradimi odam? Ko'rdingizmi oyi? Ko'rdingizmi oyi buningizni? Mayli, mayli. Mayli, to'xtang, keling o'zingizni bosing. Iram sizniki, bola ham sizniki. Hozir uni uyg'otib yubormaylik. Hamana yotishgan ekan-ku. Oshirib yubormay. Shubha iymondan ayirar. Bo'ldi, yig'lamang. Qasam ichgunoh oyi. Albatta, albatta ko'z yoshlaringizni artdik. Undan ko'ra bolaga qara.